tomoshabin do'stlar va sevimli telekanalda nihoyat va'da qilingan daqiqalar yetib keldi. Aynan bugundan boshlab sevimli telekanalda har yakshanba Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda sizga yoshimni top loyihasining yangicha talqinini taqdim etadi. Yoshimni top loyihasida ishtirok etish uchun maxsus shartlarni bajargan holatda ishtirokchilar sifatida aynan siz aziz teletomoshabinlar qatnashishingiz mumkin. Buning uchun siz Dubai Snack mahsulotlarini xarid qilib, uni ichidan sevimli degan yozuvni to'liqligicha yig'ib va quyidagi raqamlarga murojaat qilsangiz, albatta biz sizni ko'rsatuvimizga taklif qilamiz. Ko'rsatuvimizda ishtirok etib, siz Dubayga 2 kishilik yo'llanma bilan birgalikda avtomobilni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Keling endi bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari bilan sizlarni yaqindan tanishtirib o'tsam. Bugun ishtirokchilarimiz Dubai Snack mahsulotlarining rasmiy dilerlari va aynan bu insonlar va aynan shu ishtirokchilar Yoshimni top loyihasini Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda efirga uzatilayotgan turkum ko'rsatuvlarini boshlab berishadi. Marhamat, ular bilan tanishamiz. Men Toshkent shahridan Raupov Dilshod bo'laman. Dilshod. Ha, shunaqa. Toshkent shahrida faoliyat yuritasiz. Shunaqa. Dubai Snack mahsulotlari dileri. Toshkent shahri bo'yicha diler, qarsaklar. Siz ham o'zingizni tanishtirib o'tsangiz? Men Buxorodan Alijonman. Alijon Buxorodan. Demak, Alijon Dubai Snack mahsulotlarini Buxoro bo'yicha rasmiy dileri, to'g'rimi? Savdolar qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi bo'lsa, sizga undan ham balantroq qarsaklar. Rahmat. Va sizning ismingiz? Said Malik Surxondaryodan. Said Malik Surxondaryodan va o'z-o'zidan Dubai Snack mahsulotlarini rasmiy dileri Surxondaryo bo'yicha. Oho, Surxondaryo, Buxoro va Toshkent bugun. Qoyil, qoyil, qarsaklar. Albatta, birinchi ko'rinishda qanday qilib qahramonning yoshini hech narsadan, hech narsa bir qarashni o'zida aniqlash mumkin degan savol tug'ilishi tabiiy. Buning uchun Yoshimni top loyihasi maxsus yordamlarni sizlarga tayyorlab qo'ygan. Ular quyidagilardan tashkil topgan. Ular quyidagilardan iborat: musiqa, yulduz, ma'lumot, savol va zoom. Har bir raundda bittadan yordamdan foydalanishingiz shart. Mana shu yordamdan foydalanganingizdan keyin siz qahramonimizni yoshini aniqlashingiz kerak bo'ladi. Buning uchun qanday yo'l tutamiz? Buning uchun tanlagan yordamingiz bo'yicha men ma'lumotni taqdim etganimdan so'ng 15 soniya vaqt sizga beriladi. Kim birinchi bo'lib shu tugmachani bossa, shu inson birinchi javob berish huquqiga ega bo'ladi. Birinchi bo'lib tugmachani bosib, to'g'ri javobni bergan ishtirokchimiz 80 ballni qo'lga kiritadi. Mabodo tugmachani birinchi bosib savolga noto'g'ri javob berib qolsalar, ushbu ishtirokchi qolgan ikkita javob berishga ulgurmagan ishtirokchi orasida shu musobaqa davom etadi. Lekin endi qo'lga kiritilishi mumkin bo'lgan ballar ikki barobar qisqaradi. Ya'ni 80 emas, 40 ballga teng bo'ladi. Ikkinchi bo'lib javob bergan ishtirokchimiz ham noto'g'ri javobni yo'llasalar, u holda uchinchi ishtirokchimiz 20 ball uchun o'zlarini omadlarini sinab ko'radilar. Tushunarlimi? Omad sizlarga yor bo'lsin. Demak, biz Yoshimni top loyihasini Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda boshlaymiz va birinchi raund qahramonini sahnaga taklif qilamiz. Birinchi raund qahramoni ro'parangizda ismlari Akromjon. Sizning vazifangiz Akromjonni yoshlarini aniqlash. Bundan avvalgi ko'rsatuvlarimizda ishtirokchilarimiz soni 1 nafar bo'lgani uchun avval taxminlariga murojaat qilardik. Endi hozir ham taxminlaringiz bo'yicha sizlarga murojaat qilaman har biringizga, lekin hech qaysi biringizni taxminiy
javobingizni qabul qilmayman. Dilshodjon'dan boshlasak. Dilshodjon, nima deb o'ylaysiz? Akromjonning yoshlari nechada deb o'ylaysiz? 26. 26 deb o'ylaysiz. Nimadan kelib chiqib 26 yosh beryapsiz? Yuz ko'rinishlardan. Yuz ko'rinishlardan. Hayotda siz ham shunaqa jiddiymisiz yoki Dubai snack mahsulotlarini faqat jiddiy insonlar ishlab chiqaradimi? Yo, jiddiy emasmiz. Kulib turing. Alijon, sizchi? 23 yosh. 23 yosh deb taxmin qilasizmi? Said Malikning fikri o'zgacha. Said Malik, siz qanday fikrdasiz? 25. 25, 25. Endi sizlarning yoshlaringizni so'ramoqchi edim. Dilshodjon, yoshingiz nechida? 32da. 32da. Alijonnikichi? Alijon, sizniki? 29. 29. 22. 22 va orangizda eng yoshi ulug'i bu Dilshodjon ekan, to'g'rimi? Xalqimizda naql bor. Endi hamma joyda ham o'zimizdan yoshi ulg'aygan, yoshi ulug'roq bo'lgan insonga muruvvat ko'rsatamiz, hurmat majoaylaymiz. Shuning uchun keling, ko'rsatuvimizni birinchi raundida birinchi yordamdan foydalanish huquqini ham Dilshodjonga taqdim etsak. Yoshlari hammamizdan, ya'ni orangizda eng yoshi ulug'i bo'lganlar uchun qarshi emasmisiz? Bo'lmasa, birinchi yordamdan foydalanish huquqi Dilshodjonga tegishli. Qaysi yordamni tanlaysiz? Musiqa, yulduz, ma'lumot, savol, zoom. Musiqa. Musiqa. Musiqa yordami tanlandi va biz musiqani tinglaymiz. Marhamat. Bildingiz-a qaysi qo'shiqligini? Yoshlik davrlarini eslatdimi? Endi ma'lumotni yaxshilab eshitasizlar va ma'lumot yangrab bo'lganidan so'ng vaqt ketdi deyman. 15 soniya vaqt ochilganidan so'ng orangizda kim birinchi bo'lib tugmachani bossa, shu inson birinchi javobni berish huquqini qo'lga kiritadi. Tushunarlimi? Va birinchi bo'lib 80 ball uchun kurash e'lon qilinmoqda. Ballarni qo'lga kiriting azizlar. Ma'lumot esa quyidagicha. Hozirgina siz tinglagan o'zi asli Trinidadlik Headway ijrosidagi What is Love, ya'ni muhabbat bu nima taronasi yaratilgan yilda qahramonimiz Akromjon ham tug'ilgan. Mana endi 15 soniya ichida tugmachani kim birinchi bossa, shu inson o'zini aniq javobini bera oladi. Vaqt ketdi. Xo'p, Dilshodjon, sizni javobingiz. 80 ball uchun Dilshodjon omadini sinab ko'rmoqchi. Bu musiqa 1990-yillarning 89-yil. Xo'p. Shunda 30 yosh bo'lganlarmi? 30 yosh deb hisoblaysiz. Bu sizni qat'iy javobingiz. Ha, qat'iy. Biz 30 yosh degan javobni qabul qildik. Ana endi Akromjonga yuzlanamiz. Akromjon, aytingchi, Dilshod haqmilar? Siz haqiqatdan 30 yoshmisiz? Yo'q. Yo'q. Dilshodjon, bu nimadan dalolat? Siz ozgina dam olib turasiz. Endi yo'q, shu yerda turasiz, dam olib, ozgina hordiq chiqarib, bemalol kuzatishingiz mumkin. Endi 40 ball uchun kurash Alijon hamda Said Malik orasida bo'lib o'tadi. 15 soniya vaqt ularga taqdim etiladi. Vaqt ketdi. Kim birinchi tugmachani bossa, shu odam javob beradi. Yoshlari nechida Akromjon? Hozircha sizlarda 10 soniya vaqt qoldi. Xo'p, Said Malik, javobingiz. 25 yosh. 25 yosh deb hisoblaysiz. Headway 25. 25. Javobni qabul qildik, 25 yosh. Va hozir Akromjonga murojaat qilamiz. Akromjon, Said Malik sizni 25 yoshda deb hisoblamoqda. Ular haqmi? Ha. Tabriklaymiz. Qarsaklar bo'lsa, Dilshod bilan Alijon qarsak chalmaydi. Ularga endi raqibdi, to'g'rimi? Tabriklayman sizni. Birinchi 40 ball muborak bo'lsin. Haqiqatdan ham Akromjon 25 yoshdalar. Headway ijrosidagi What is Love qo'shig'i
1993-yilda yaratilgan va shu yili 26 yil bo'ladi bu qo'shiq yaratilganiga, lekin ko'rsatuvimizni suratga olish jarayoni davomida, ya'ni ko'rsatuvimiz suratga olish paytida Akromjonning to'liq yoshlari 25 ta. Hali 26 ga to'lmadilar. Shuning uchun men sizni tabriklayman va bu qarsaklar sizni sharafingizga. Akromjon, sizga yuzlanamiz. O'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumotni ishtirokchilarimizga yo'llab qo'yishingiz mumkin. Men ismim Roziyev Akromjon, 1993-yil 22-oktabrda tavallud topganman. Ya qoyil, 22-oktabrda, demak siz endi 26 ga to'lasiz, to'g'rimi? Hozircha 25 yoshligingiz Said Malikka 40 ball olib keldi va Said Malik hammadan ko'ra balandroq sizga qarsak chalib sizni kuzatib qo'ymoqda. Rahmat Akrom, sog' bo'ling. Raund edi. Birinchi raund unchalik qiyinchilik tug'dirmadi sizlarga, to'g'rimi, hurmatli ishtirokchilar? Dilshod, Alijon, Said Malik, qalay? His-tuyg'ular yaxshimi? Dilshod kayfiyati tushib ketdi negadir. Nimaga adashdingiz? Qo'shig'i yaralish yilida adashdingizmi yoki ko'rinishlari sizni aldab qo'ydimi? Ha, shunaqa bo'ldi, sal. Qaysi biri? Ko'rinishlari. Qo'shig'ini 1989-yilda yaratilgan deb o'ylagandingiz. Boshqa qo'shiqqa adashtirib yubordim. Alijon bo'lsa, men oxirgi bo'lsam, menga 20 ball ham yetadi deganday jim turdilar mi yo'q. Lekin bu ham o'ziga yarasha yaxshi siyosat bo'lishi mumkin. Har holda omad olib kelishi mumkin sizga. Qarsaklarni atab qo'yamiz. Endi Said Malik umuman so'z. Til ojiz Said Malik haqida gapirishga. Said Malik xuddi terminatordek mana shunday turibdilar. Na yuzlarini bir nervlari ham qimirlayotgani yo'q. Mana tabassum. Qanday chiroyli tabassumingiz bor ekan. Kulib o'ynang. Qahramonlarimiz ham imo ishora qilib yordam berib yuborishi mumkin sizga. Uni ustiga ustak Dubai Snack mahsulotlari maxsus sovrinlarni ham balki sizlarga tayyorlab qo'ygandir. Yaxshi kayfiyatli ishtirokchi uchun maxsus sovg'a deb olib chiqib qolishsa hayron bo'lmang. Xullas, 2-chi raundga tayyormizmi? Tayyormiz. Tayyormiz. Ha, mana gapirsa bo'lar ekan-ku. Agarda Said Malik tayyormiz dedimi? Demak, 2-chi raund qahramonini taklif qilish vaqti keldi va biz Dilshodjonning ruxsati bilan 2-chi raund qahramonini taklif qilamizmi? Ha, taklif qilamiz. O'zingiz taklif qilib oling. 2-chi raund qahramoni deyvoring. 2-chi raund qahramoni. Marhamat. Studiyada 2-chi raund qahramoni sizni ro'barangizda. Ismlari Ozoda Xon. Va hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shu yerda nihoyasiga yetdi. O'yin yakunida qimmatbaho sovrinlar bilan birgalikda balki Dubayga 2 kishilik yo'llanma yoki yap-yangi avtomobilni uchala ishtirokchimizdan birlari qo'lga kiritishlari mumkin. Chunki yoshimni top loyihasining hamkori Dubai Snack mahsulotlari. Endi Said Malik o'tgan raundda g'olib chiqqanliklari sababli hozir yordamni tanlash huquqi Said Malikda bo'ladi. Qaysi yordamdan foydalanasiz Said Malik? Musiqa foydalanildi. Yulduz, ma'lumot, savol, zoom. Qaysi biri? Ma'lumot. Ma'lumot. Xo'p bo'ladi. Ma'lumot yordami tanlandi. Ma'lumot. Diqqat e'tiborimiz monitorlarga qaratilsin. Bu logotipni eslayapsizmi? Bu narsani eslatayaptimi? Kto xochit stat millionerim? Ko'rmaganmisiz bu ko'rsatuvni? Yo'q. Alijon, sizchi? Ko'rganmisiz, tomosha qilganmisiz bu ko'rsatuvni? Yo'q, ko'rmagan ekanman. Tomosha qilganmisiz? Yo'q, yo'q. Yo'q. Dilshod, sizchi? Ko'rganman. Tomosha qilgansiz? Qilganman. Aha. Xo'p. Maksim Galkin oborardi, adashmasam. Maksim Galkin. Rossiyaning 1-chi kanalida, ORT. Diqqat, ma'lumot. Yaxshilab eshiting. Qahramonimiz Ozodaxon tug'ilgan yilda Rossiyaning ORT o'sha paytda hozirgi Первый kanalida Кто хочет стать миллионером shousi ilk marta efirga uzatilgan. Ma'lumot tushunarlimi? Hammaga tushunarlimi? Tushunarli bo'lsa, sizda 15 soniya vaqt bor. 15 soniya ichida birinchi tugmachani bosgan ishtirokchi birinchi bo'lib 80 ball uchun kurashni boshlaydi. Marhamat, vaqt ketdi.
10 saniye. Hoppa, vaqt to'xtadi. Alijon. Alijon. 22 yosh. 22. 22 deb hisoblaysiz. Tushunarli, biz javobni qabul qildik. 22 yosh degan javob qabul qilindi va hozir tekshirib ko'ramiz. Ozodaxonga o'zlariga murojaat qilamiz. Ozodaxon, aytingchi, Alijon haqmi? Haqiqatan 22 yoshmisiz? Hordiq chiqarib turishingiz mumkin. Adashdingiz. 80 ball uchun kurash nihoyasiga yetdi. Endi 40 ball uchun kurash davom etadi. 5 soniya vaqtdan foydalanildik. 10 soniya vaqt qoldi. Vaqt ketdi. 10 soniya ichida kim birinchi bo'lib tugmachani bossa, shu inson javob beradi. Tugmachani kim bosar? Hoppa, Dilshod. Dilshod. 20 yosh. 20 yosh deb hisoblaysiz. 99. Nechinchi yil? 1999-yil. Xo'p. 20 yosh degan javobni ham qabul qildik. 40 ball uchun Dilshodjon harakat qilmoqdalar. Ozodaxon, 20 yoshmisiz? Yo'q. Yo'q, Dilshod. Bayanda hozir Said Malikga yana yetib keldi navbat. Said Malik. 20 ball. Hay. Ballni ko'p kami bo'lmaydi. Eng muhimi bo'lsa bo'ldi, bo'lsa bas degan bir yo'nalishda o'zingizni variantingizni aytishingiz mumkin. 21 yosh. 21, 20, 22 va siz 21. 21. Siz 21 deb hisoblaysiz. 21 yosh. 21 yosh. 98-yil. Tomoshabinlarchi qo'shiladimi bu fikrga? 21 yoshmi Ozoda? Biz 21 degan variantni qabul qilamiz. 21 yosh degan javobni qabul qildik. Endi tomoshabinlarga murojaat qilmoqchi edim. Orangizda kim Ozodaxonning yoshi necha dedi bo'ylaysizlar? Masalan, siz necha yoshda deb bo'ylaysiz? Necha? 23. Tushunarli. Agar 23 bo'lsa, Dubai Snack mahsulotlaridan maxsus sovg'a sizga hadya etiladi. Tushunarlimi? Xo'p. Endi Ozodaxonga yuzlanamiz. Ozodaxon, aytingchi, yoshingiz chindan ham 21 dami? Yo'q. 20 balldan ketdi. Ikkinchi raund hech qaysi bir ishtirokchi uchun omadli kelmadi. Shuning uchun men hozir Ozodaxonni o'ziga yuzlanib qo'yaman. Ozodaxon, aytingchi, sizni yoshingiz nechada va o'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumotni hoziroq yo'llab qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Ozoda Daminova. O'quvchiman, yoshim 17 da. 17 yoshda edilar. 17. Abdumalik, Alijon, Dilshod. Adashdingiz, adashdingiz. Ana, azizlar. 2001-yilda ilk marotaba efirga uzatilgan ekan Kto xochit stats millionerim ko'rsatuvi shousi. Bilmaganlar bilib olsin azizlar. Har holda az qotishi mumkin. Men esa sizlarga omad zafarlarini tilayman. Hozircha ikkita raund natijalari bo'yicha Said Malikda 40 ball bor. Alijonda 0, Dilshodda ham 0. To'g'rimi? Teshkulchani teshigi hozircha. Lekin har holda har biringizga omad zafarlarini tilab qolamiz. 3-chi raund hali oldinda va 3-chi raund qahramonini taklif qilishdan avval azgina kayfiyatni ko'taring va sovrinlar uchun kurashishni davom ettiring. Qancha ko'p ballarni to'plasangiz, shunchalik ko'proq sovrinlarni olib ketasiz va kim bilsin, balki avtomobil ham sizga nasib etib qolar. Bir necha soniyalardan so'ng Yoshimni top loyihasining 3-chi raund qahramoni sahnaga taklif qilinadi. Unga qadar esa Dilshod bizga qo'shiq kuylab bermoqchi, marhamat. Hazillashdim. 3-chi raund qahramoni, marhamat. Raund qahramoni ro'parangizning ismlari Go'zalxon. Sizning vazifangiz yordamlardan foydalangan ravishda Go'zalxonning yoshini aniqlash. Alijon, qaysi yordamdan foydalangan ravishda siz Go'zalxonning yoshini hozir aniqlab tashlayman demoqchisiz? Savol. Savol? Savol yordamidan foydalanmoqchisiz. Tushunarli. Savol yordami tanlandi. Savol. Savol yordami quyidagicha. Siz o'z savolingiz bilan
go'zal xonga murojaat qilishingiz mumkin. Faqat savolingizni shunday tuzishingiz kerakki, go'zal xon sizga faqat ikkita so'zni ishlatib javob beradilar. Yoki ha, yoki yo'q. Bu birinchi shart, ikkinchi shart, savolingiz yosh bilan bog'liq bo'lishi mumkin emas. Tushunarlimi? Tushunarli. Bo'ldi. Savolingizni eshitamiz. Maktabni bitirganingizga necha yil bo'ldi? Hozir nima deydilar? Ha, deydilarmi? Zo'rku. Masalan, siz so'rashingiz mumkin. Go'zalxon, aytingchi, maktabni bitirganingizga 10 yil bo'ldimi desangiz, ular ha yoki yo'q deyishlari mumkin. Lekin necha yil bo'ldi deganga qanday javob beradilar? Yoki Buxoroda ha degan raqam bormi? Yo'qmi? Yo'q. Bo'lmasa savolni yaxshilab berasiz. Go'zalxon, maktabni bitirganingizga 5 yil bo'ldimi? 5 yil o'tdimi demoqchilar, 5 yildan ko'p bo'ldimi yoki 5 yil hali to'lmadimi demoqchisiz? Go'zalxonga qarab, ha? Juda yaxshi xushomad bo'ldi. Go'zalxon, aytingchi, maktabni bitirganingizga 5 yildan oshdimi? Ha. Ha, 5 yildan oshibdi va mana endi hurmatli aziz ishtirokchilar, 80 ball uchun kurash ochiq deya e'lon qilinadi. 15 soniya ichida birinchi tugmachani bosgan inson Go'zalxonni yoshini aniqlash huquqini qo'lga kiritadi. Marhamat, vaqt ketdi. Dilshod, Go'zal u yerda emas, Go'zal bu yerda. 10 soniya vaqt qoldi. 5 4 Dilshod birinchi bo'lib tugmachani bosdilar. 80 ball sizniki bo'lishi mumkin. 26. Men sizga tavsiya qilaman javobingiz ustida o'ylab ko'rishni. Boshqa raqamlar bormi? Necha? 24 yosh degan javobni qabul qildik. Marhamat. 24 yosh. Go'zalxon, haqiqatan 24 yoshmisiz? Yo'q. Yo'q, Dilshod. Va kimga salom deyishi mumkin. Hozir buni bo'lib olamiz. Vaqt ketdi, 5 soniya. Tugmacha bosilishi kerak. Bo'ldi, oxirgi soniyada. Alijon bosdilar va 22 yosh. 22. 22. Pastga qarab ketyapti. Xo'p. 22 yosh degan javobni qabul qildik. Juda yaxshi. 22 yosh. Va takroran Go'zalxonni bezovta qilamiz. Go'zalxon, 22 yoshdamisiz? Yo'q. Yo'q, dedilar. Yo'q, adashdingiz. Va har doimgidek, men oxirgi 20 ball uchun tayyorman kurashishga deya Said Malik o'zlarini javoblarini e'lon qilmoqchilar. 23 yosh. 23 degan raqamni juda yaxshi ko'radigan Said Malik yana bir bor 23 yosh deya maqtadilar. Endi men studiyadagi tomoshabinlarga murojaat qilmoqchiman. Go'zalxonning yoshlari nechada deb o'ylaysiz? Qani? Necha? Yo, u yerda birinchi 32 degan javobni eshitdimmi? 32. Xo'p, agarda siz haq bo'lsangiz, Dubai Snack mahsulotlaridan maxsus sovrin sizga taqdim etiladi. Hozircha 20 ball uchun kurashmoqdamiz. 23 yosh degan javobni qabul qildik. 23 yosh va Go'zalxon, aytingchi, yoshingiz 23 dami? Yo'q. Yo'q. 3-chi raundda va 0-0-0 qo'yilma. O'zi o yoshimni top deyish mumkin ekan, chunki 0-0-0 bo'lyapti. Va hozir ko'ramiz, balki studiyadagi tomoshabinlardan biriga omad kulib boqar. Go'zalxon, avvalambor assalomu alaykum. Endi o'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumotni va yoshingizni aytib o'tsangiz, marhamat. Rahmat va go'zal. 1984-yilda tug'ilganman. 2 farzandim bor. Uy bekasiman. Hozirgi paytda 34 yoshdaman. Yoshingiz 34da. 34 yoshdasiz. Qarsaklar yangrab tursin, qarsaklar. Xo'sh, 32 deganmidingiz? 32 degandingiz. Sizga ham Dubay salom demoqda. Dubaydan sizga salom. Go'zalxon,
sizga esa ko'rsatuvimizda ishtirok etib, ko'rsatuvimizni bezab qo'yib, mana shu 3ta o'g'lonni yana balsiz qoldirganingiz uchun rahmat deya qarsaklar sadolari ostida kuzatib qo'yamiz. Sog' salomat bo'ling. Eh, yigitlar, lekin sizlarga rahmat. Ayol kishiga chunki qanchalik kam yosh bersa, ayol kishi uchun bu xushomad bo'ladi va juda ayol kishiligi bu yoqadi. Mana 3-chi raund qoyasiga yetdi va 3-chi raund natijasi bo'yicha hamon ishtirokchilarimiz orasida peshqadamlikni Said Malik saqlab qolmoqda. 40-0-0. Uyat o'rtoqlar, uyat. Eslatib o'tamiz, Dubai Snack mahsulotlarining rasmiy dilerlari bugun 1-chi ko'rsatuvimiz ishtirokchilari Dubai bilan hamkorlikda qilinayotgan Toshkent shahridagi dealer, Buxoro dealeri va Surxondaryolik dealer Said Malik, Alijon va Dilshod Jon. Boshlovchi studiyada Jamshid Jon Hojaniyozov. Omad yor bo'lsin sizlarga va Abdumalik, taklif qiling 4-chi raund qahramonini. Studiyaga 4-chi raund qahramonini taklif qilamiz. Er rahmat, baraka toping. Dördüncü round kahramanı sahnede. İsimleri İsfandiyor. Yordamını tanlaş hukuki yana tekrardan Dilshodga yetib keldi. Dilshod faydalanılmagan ikkita yordam qoldi. Yulduz va Zoom. Qaysi birini Yulduz. Yulduz yordamini Dilshod Jon tanlamoqdalar va marhamat diqqat e'tiborimizni monitorlarga qaratamiz. Kim bu? Dilshod, sizga savol beryapman. Bu kim? Munisa Rizayeva. Munisa, xo'p, Munisa Rizayevani albatta bilamiz hammamiz. Qarsaklar bo'lsin. Munisa Rizayeva. O'zbek estradasining yorqin yulduzli ijodkorlaridan. Endi ma'lumotni yaxshilab eshiting. Munisa Rizayeva 16 yoshga, ya'ni balog'at yoshiga to'lganlarida Isfandiyor tavallud topgan. Vaqt ketdi. Bo'ldi. Xo'p. Birinchi bo'lib Dilshodjon birinchi soniyani o'zida tugmachani bosdilar. 80 balni qo'lga kiritmoqchilar. Isfandiyorning yoshi nechida? Voy, 2 ga bo'lish kerak uni hozir. Nimaga bo'lish kerak? Munisani Munisa 16 yoshga to'lganda Isfandiyor tug'ilgan. Tushundim. Isfandiyor tug'ilganda Munisa 16 yoshda bo'lganlar. Pasport olganlar. Shunda Munisa xon kelganda pasportni stolga kelib, pasportlarini olganlarida Isfandiyor tug'ruxonada tug'ilgan. Munisaga telefon qilishgan, "Alo Munisa, siz pasport oldingiz, bizda Isfandiyor tug'ildi, rahmat sizga." desa, Munisa, "Isfandiyor to'yda o'zim xizmat qilib beraman" deganlar. Ha, shunda hisob olib oling. 16 ga to'ldi. Ha, shunda 33 dan 16, 14, 17 yosh bo'ladi-da shunda. Kim? Isfandiyor. Isfandiyor 17 yoshda bo'lasiz. Ha. Javob qabul qilindi. 17 yosh. 80 ball uchun kurash davom etmoqda. Isfandiyor, aytingchi, haqiqatan yoshingiz 17 dami? Dilshod, Dilshod, haqiqatan ham mana dealerlar isbotlashdi, hisob kitobga juda yaxshi ekan. Qoyilman. Isfandiyor, o'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumotni hammamizga yetkazib qo'ysangiz. Men Karimberdi Isfandiyor, Alisher o'g'li, 2002 yil 7 fevral kuni tavallud topganman. Hozirda Yangiyo'l texnologiya iqtisodiyot kasb hunar kolleji 2-chi kursi o'quvchisiman. Kollejdan tashqari sport bilan shug'ullanaman. Kickboxing sport turi bilan ustozim Muhammad Ali Toshturg'unov. Hozirda eng katta erishgan yutuqlarim O'zbekiston Respublikasi chempionligi. Ye qoyil, qarsaklar. Kickboxingdan sizga hazırlash kerakmi degani bo'lmasa, Isfandiyorni qarsaklar sadolari ostida kuzatib qo'yamiz. Sog' va salomat bo'ling. 4-chi raund nihoyasiga yetdi va 4-chi raund natijasiga ko'ra oramizda peshqadam o'zgardi. U ham bo'lsa Dilshod Jon. Dilshod Jonda 80 ball. Said Malikda 40 ball va
Alijonda 0 bal, 0 qarsaklar bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Alijon bo'shashmang, men siz bilan. Va 5-raund qahramonini taklif qilishdan avval bir narsaga e'tiborni qaratishingizni xohlardim. Bitta yo bitta ishlatilmagan, foydalanilmagan yordam qoldi. U ham bo'lsa Zoom. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bu yordamdan foydalanasiz va kim foydalanadi deb o'ylaysiz bu yordamdan? Albatta Dilshodjon, chunki Dilshodjon hozir to'g'ri javob berdilar savolga. Shuning uchun tanlov huquqi ularda. Undan avval esa bizda bir inson yetishmayapti. U ham bo'lsa 5-raund qahramoni va men hech kimga eshittirmasdan 5-raund qahramonini studiyaga taklif qilaman. 5-raund qahramoni studiyada, marhamat. Beşinci round kahramanı. Şlepada, kızıl renkli şlepadaki yaxşı yigit isimleri Doston. Dostonni yaşları neçide ekanliklarini aniqlashingiz kerak bo'ladi. Ve tanlash huquqi, yordamni tanlash huquqi avtomatik ravishda Dilshodjonga tegishli. Ve avtomatik ravishda Zoom yordami tanlanadi. Ve sizni Titanikni uchiga taklif qilamiz. Marhamat. Keling, Dilshod, keling. Titanikni uchki qismiga, mana mashi. Doston, siz ham bir qadam oldinga chiqasiz. Va 15 soniya ichida Dostonni kuzatishingiz mumkin, o'rganib chiqing. Yoshi nechida bo'lishi mumkin? Vaqt ketdi 15 soniya. Marhamat. Siz ham bu vaqtdan unumli foydalaning. Dostonni o'rganib chiqishingiz mumkin nigohlar bilan. Necha yoshda bo'lishlari mumkin? Uch. 2, 1. Vaqt nihoyasiga yetdi. Doston orqaga va siz joyingizga turishingiz mumkin bemalol. Dilshod, 15 soniya vaqt nihoyasiga yetdi. Yetarlicha ma'lumotga ega bo'ldingiz. Endi kimda kim hozir keyingi taqdim etiladigan vaqt ichida birinchi tugmachani bossa, shu inson 80 ball uchun kurashni boshlab beradi. Vaqt ketdi. Marhamat. Dilshod. Dilshod faqat birinchi bo'lib bosyapti, lekin afsuski har doim ham to'g'ri javob bermayaptilar. Dilshodjon, aytingchi, yoshlari nechida Dostonni? 16. 16. Ha, shunaqa. Aniqmi? Aniq. Adashmayapsizmi? Endi 16 deb hisoblaysiz. 16 degan javobni qabul qildik. 16 yosh. Dostonga murojaat qilamiz. Doston, aytingchi, haqiqatdan yoshingiz 16 dami? Yo'q. Dilshod. Toshilmang. Vaqtni taqdim etaman takroran va 2-40 ball uchun kurashni davom ettiradi. Vaqt ketdi. 13 soniya vaqt qolgan edi. 2 soniyasida Dilshodjon tugmachani bosib qo'ydi. 40 ball uchun. Xo'p, vaqt to'xtadi va Said Malik hozir javob beradi. 18 yosh. 18? Ha, endi 18. 2 yosh qo'shdilar. Qo'shing, qo'shing. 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 18. 18? Balki qo'sharsiz. Yo'qmi? 18 yosh degan javobni qabul qildik va takroran Dostonjonga murojaat qilamiz. Doston, yoshingiz 18 dami? Yo'q. Ligida qarshilik yuborishdi. Alijon, aytingchi, Dostonni yoshi nechida? Qo'shaman deb so'z berdingiz. 20 yoshman. 20? Ha. Qo'shing. Qo'shing. Yo'q. Qo'shing. Yo'q dedilar-u, men 21. Qo'shing yana. 21. Nima dedilar? Eshitmay qoldim. Nima dedilar? 21. Yo'q, eshitmayapman-da. 23. O'rtoqlar, gapirmay turinglar iltimos. Eshitilmayapti. Necha yosh? 15 yosh. Undan ko'rasiz, hali eshitganim yaxshiroq edi. Hozir 23 deb turgandingiz. Endi 15 ga tushib oldingiz. Men hozir undan ko'rasiz, hali eshitganim yaxshiroq edi deyapman. O'ylab ko'ring. Dubai snack mahsulotlari, yoshimni top, boshlovchi turibdi bu yerda, terlab yordam beryapti. 27.
27 yosh degan javobni qabul qilamiz. Doston, assalomu alaykum. O'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumot va to'liq yoshingiz nechada? Balandroq. Men Jizzax viloyatida tug'ilganman, yoshim 24. 24 yoshda edilar. 23 dan keyin azgina 24 yoshda edilar. Mana shunaqa gaplar. Jizzaxdan kelib turibsizmi? Ya qoyilman, rahmat. Bo'lmasa Jizzaxgacha mana shu olqishlar sizga eshitilib turishini tilakdoshiman. 5-chi raundga qo'yasiz endi. Kursajonda 80 ball, Said Malikda 40 ball va Alijonda necha? Eng ko'p 0, to'g'rimi? 0 ball. Afsuski, oldinda o'zi aslida final bosqichi bo'lishi kerak edi va final bosqichida ko'rsatuvimizni ishtirokchilari qatnashishlari kerak. Endi bu safar Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda efirga uzatilayotgan Yoshimni top loyihasida bir emas, 3ta ishtirokchi. Va hozir men afsuski ularni oralaridan 2ta ishtirokchi bilan xayrlashishga majburman. Eng kam natija ko'rsatgan 2 nafar ishtirokchi bilan xayrlashmoqchiman. U ham bo'lsa bu Said Malik va Alijon. Shu qarsaklar sizni sharafingizga. Aytib o'tganimizdek, ko'rsatuvimizda faqat eng ko'p natijani qo'lga kiritgan ishtirokchi qolishi kerak. 5-chi raund nihoyasiga yetdi. Va hozir sizni orangizda eng ko'p natijani Dilshodjon qo'lga kiritdilar va ular avtomatik ravishda Yoshimni top loyihasining bugungi sonini mutlaq g'olibi hisoblanadilar. Qarsaklar! Ko'rsatuvimiz g'olibi Dilshodjon 80 ball. Mashhur film bor-ku, men quruq keldim, quruq ketaman bo'lmasligi uchun. Quruq keldingizmi? Lekin Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda efirga uzatilayotgan Yoshimni top loyihasida bundan buyon hech kim quruq ketmaydi. Hamma ishtirokchilarga bizni tayyorlab qo'ygan maxsus sovg'alarimiz bor, lekin bu sovg'alarni siz o'zingiz tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Kecha esa yana loyihamizda ishtirok etish shartlarini hurmatli tele tomoshabinlarga men aytib o'tmoqchi edim. Hurmatli tomoshabinlar, agarda siz Yoshimni top loyihasida ishtirok etib, qimmatbaho sovrinlar va eng muhimi Dubayga 2 kishilik yo'llanma bilan birgalikda avtomobilni qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, Dubai Snack mahsulotlarini xarid qilib, uni ichidan sevimli yozuvini to'liqligicha yig'ishingiz kerak. Mana shu holatda siz Dilshod, Alijon yoki Said Malikni o'rnidan joy egallaysiz. Endi sizlarni quruq chiqarib yuborish niyatdamasmiz. Studiyaga hozir maxsus Dubai Snack mahsulotlarini olib kelishlarini iltimos qilamiz. Marhamat. Oh, 2-chi raund qahramoni Ozodaxon olib chiqmoqdalar. Ozodaxon, keling, keling, keling. Mana 10ta Dubai Snack mahsulotlarini 10tasini ko'rib turibsiz. Alijon va Said Malik. Said Malikda 40 ball bo'ldi. Birinchi bo'lib Said Malik, tanlang bittasini. Tanlang bittasini. Oling. Tushunarli. Alijon, siz ham bittasini tanlab oling. Marhamat. Bo'ldi. Dilshodjon, siz esa hozir sabr qilib turasiz. Ana endi hozir shu Dubai Snack mahsulotlarining ichida qanday sovrin chiqsa, mana shu sovrin sizlarniki bo'ladi. Hozir bemalol jonli efirda ochib ko'rishingiz mumkin. Ehtiyot bo'lib. Ha. Ehtiyot bo'lib, hamma qiziqmoqda, nima chiqar ekan hozir ularga. Men uchun ham qiziq bu narsa. Blender. Blender, blender, tabriklaymiz, qarsaklar. Va Alijon, sizgacha nima chiqibdi? Telefon. Telefon, tabriklaymiz. Said Malik blender bilan, Alijon esa yangi uyali telefoni bilan
uylariga otlanishadi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu o'yin o'yinda ishtirok etganingiz uchun va o'yinimizni ishtirokingiz bilan bezab qo'yganingiz uchun sizga tashakkur. Yoshimni top loyihasi, sevimli telekanali va Dubai Snack mahsulotlari sizni mana shu kichkina bo'lsa ham g'alaba bilan tabriklaydi. Qarsaklar sadolari ostida ularni kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Mana ikkita ishtirokchimiz sovrin bilan xonadonlariga kuzatildi va biz takroran bugungi ko'rsatuvimizni g'olibi Dilshodjonni qarsaklar bilan qutlab qo'yamiz. Tabriklaymiz. Dilshod, siz 80 balni qo'lga kiritdingiz va mana hozir maxsus sovrinlar jadvali yordamida siz 80 balga yarasha sovrinlarni tanlab olishingiz mumkin. Marhamat, jadvalni monitorlarga chiqarishingizni xohlardim. Dilshodjon, mana siz qo'lga kiritgan 80 balingizga nimalarni tanlab olishingiz mumkin? Konditsioner 80 balga yoki 70 balga PlayStation va ana u yerda 5 baldan to 25 balgacha bo'lgan sovrinlar yozilgan. Bu yerda esa 25 dan 400 balgacha. Marhamat, tanlashingiz mumkin. Tanlov o'zingizdan. Notebook tanlaymiz, 50 balli. Notebook 50 balga, 30 ball qoldi yana sizda. 30 balga. 30 balga Segway. Segway. Tushunarli. Segway hamda notebook tanladilar. Qarsaklar. Bugundan boshlab yoshimni top loyihasi Dubai Snack mahsulotlari bilan hamkorlikda efirga uzatilmoqda va finalning shartlari o'zgardi. Siz hozir ko'rsatuvimizni g'olibisiz va siz ikkita sovrinni qo'lga kiritdingiz. Bu notebook va Segway. Bu sovrinlar sizniki. Lekin men sizni finalda qatnashishga taklif qilmoqchiman. Agarda bu taklifimni qabul qilsangiz, finalda ikkita super sovrin o'ynalmoqda. Dubayga 2 kishilik yo'llanma yoki yangi avtomobil. Faqat agarda finalda mag'lub bo'lsangiz, hozir qo'lga kiritgan sovriningizdan ham mahrum bo'lasiz va finalda tanlagan sovrindan ham. Lekin finalda omad kulib boqib, siz g'olib chiqsangiz, hozir qo'lga kiritgan sovrinlaringiz bilan birgalikda finaldagi sovrinni ham qo'lga kiritasiz. Taklifimni qabul qilasizmi yoki yo'q? Davom ettiramiz. Qabul qilasizmi? Qabul qildim. Finalda nima uchun kurashmoqchisiz? Avtomobilmi yoki Dubayga 2 kishilik yo'llanmami? Dubayga 2 kishilik yo'llanma. Dubayga 2 kishilik yo'llanma uchun finalda Dilshod bilan uchrashamiz. Final! Studiyada final bosqichi qahramoni ismlari Ulug'bek. Dilshodjon, siz final bosqichidasiz. Siz shundoq ham ko'rsatuvimiz g'olibisiz. Endi finalda agar g'olib chiqsangiz, siz ko'rsatuvimizni mutlaq g'olibiga aylanasiz. Siz super sovrin sifatida Dubayga 2 kishilik yo'llanmani tanladingiz. Shunaqa. Dubayga 2 kishilik yo'llanma uchun siz 5 ta yordamdan faqat bittasidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Haligi 5 ta yordam qaytadan tiklanmoqda va shu 5 ta yordamdan faqat bittasidan foydalanish huquqi sizda bor. Agarda avtomobil tanlaganingizda edi, unda umuman hech qanday yordamdan foydalanish huquqingiz bo'lmas edi. Tushunarli. Ulug'bekni ko'rib ko'rinishlariga qarab yoshlarni aytishingiz kerak bo'lar edi avtomobilni tanlaganingizda. Siz Dubayga 2 kishilik yo'llanmani tanladingiz va bu sovrin Sevimli telekanali hamda Dubai Snack mahsulotlari tomonidan sizga taqdim etiladi. Agarda siz yordamdan foydalanib Ulug'bekni yoshlarini aniqlasangiz, tushunarlimi? Qaysi yordamdan foydalanasiz? Yulduz. Yulduz yordamini tanladilar. Yulduz. Diqqat e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Tanidingizmi bu kim? Tanidimmi, ismlarini eslolmayman. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Lola Ahmedova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Lola Ahmedova va qahramonimiz Ulug'bek bir yilda tavallud topishgan. Sizda 15 soniya vaqt bo'ladi. 15 soniyadan so'ng Ulug'bekni yoshini aytishingiz kerak. Vaqt
ketdi. Otuz yetti. Otuz beş deyli uyumasam. Otuz beş yaş. Cevabını kabul kıldık. Hazır bulup olamız. Ya ki stüdyodan topa doğru Dubai'ye ya ki uyge. Uluğbek, aytin ki sizni yoshingiz 35 dami? Yo'q. Yo'q. Lekin mana shu qarsaklar sizni sharafingizga qo'llab-quvvatlashmoqda sizni. Yo'q. Bilasizmi nimaga yo'q? Chunki hozir Ulug'bek o'zlarini yoshlarini aytadilar va hozir tushunasiz nega men birinchi javobingizni qabul qilmaganimga. Ulug'bek, aytingchi, yoshingiz nechada va to'liq ma'lumotni yetkazsangiz. Ulug'bek, o'zingiz haqingizdagi to'liq ma'lumotni va to'liq yoshingiz haqida bizga ma'lumotni taqdim etsangiz, marhamat. Nurmuhammedov Ulug'bek 1983-yilda tug'ilgan. Yoshingiz 36'da. 36 yaşta yediler. 36 yaşta. Uluğbek, ne yapabilen şu kullanasız? Şu tepe tümanı oyla yüperlikinki de rengini alıp olup işliyor. Men sizge oyla azolarengizge sıxat salamatlik tilap. Bana şu karsaklar sadaları ostada. Sizde kuzat koymak için. Uluğbek, sağ olin, salamat olin. Rahmat. Dilshodjon, Dilshodjon. Mana shu joyiga kelganida azgina qovunishdi. Bir yoshga adashdilar. Ha. Tushundingiz-a, 37 dedingiz boshida, keyin 35. 36 deganingizda hozir men sizni tabriklayotgan bo'lardim. Dubayga 2 kishilik yo'llanma bilan. Har holda Dubai snack mahsulotlarining Toshkent shahridagi rasmiy dileri Dilshodjon, afsuski bugungi yoshimni top loyihasida qo'lga kiritgan sovrinlardan ham mahrum bo'ldilar. Ya'ni noutbuk va Segway. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, Dubayga 2 kishilik yo'llanmani ham qo'lga kirita olmadilar. Lekin xafa bo'lishga o'rin yo'q, chunki bizda Ozodaxon bor. Qarsaklar sadolari ostida Ozodaxonni taklif qilamiz. Ozodaxonni qo'llarida Dubai snack mahsulotlari. Ulardan birini tanlashingiz mumkin, marhamat. Ozodaxon, sizga rahmat. Sog' bo'ling. Va hozir Dubai snack mahsulotlarini ochasiz, ichida qanday sovrin chiqsa, shunisi sizga. Shuni siz qo'lga kiritasiz. Dazmol. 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 Endi dazmol bilan tabriklaymiz sizni. Uyga borasiz, kelin boshi, ha, adasi shuncha vaqt yo'q bo'lib ketganingizgacha xotin nima deyapsan? Men tirikchilik qilib yuribman. Mana dazmol senga sevimlidan deb berasiz. Keyin shu dazmol bilan sizga kiyimlaringizni dazmollab berib turadilar, xo'pmi? Lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar, ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun va mana shunday go'zal kunlarda ja bo'lmaganida yaxshi kayfiyat bilan studiyamizdan chiqib ketayotganingizdan biz benihoyatda xursandligimizni mana shu qarsaklar orqali bildirib qo'ymoqchimiz. Hamisha sog' salomat bo'ling. G'alaba siz tomonda bo'lsin. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi yoshimni top loyihasi o'z nihoyasiga yetdi. Men esa takrorlab o'tmoqchiman. Keyingi ko'rsatuvimizda ishtirokchi sifatida aynan siz qatnashishingiz mumkin. Buning uchun bizni hamkorimiz Dubai snack mahsulotlarini xarid qiling. Uni ichida sevimli yozuvini yig'ing va quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Shu holda siz o'yindasiz va ko'rsatuvimizda ishtirok etib yoki Dubayga 2 kishilik yo'llanma yoki yap-yangi avtomobilni qo'lga kiritishingiz mumkin. Yoshimni top va Dubai snack mahsulotlari sizga omad zafarlarini tilab qoladi. Keyingi haftada uchrashguncha sog' va salomat bo'ling.